Assalomu alaykum. Kitob o'qish munbiri Avlodlar to'rbetiga xush keldingiz. Mikrofon oldida Nuriya Rahman. Bugun diqqatingizga sunadiganim Yalqın Rozining "Men nemishqa obzor yozaman" nomli maqola obzorlar to'plamiga kirgizilgan "Aqlliq Oskar Beliq" degan temadagi bir parcha suhbat xotirasi. Xo'sh. Aqlliq Oskar Beliq muharrirdan 2008-yilni uzatib 2009-yilga qadam qo'yish munosabati bilan Xinjiang televiziya stansiyasi Qor laylasi programmasi dangliq obzorchi Yalqın Rozi bilan 6 o'smirni taklif qilib, bolalar va o'smirlarning vaqt eni, hayot qarashi, kishilik orzusi, qiyinchilikni yengish ruhi qatorliq masalalarni cho'rida suhbat o'tkazgan. Bu suhbat yanvarda ko'rsatilgandan keyin ko'rermanlarning olqishiga erishdi. Biz Yalqın Rozi bilan Güliston suratining suhbat xotirasini jurnalimizning bu yillik 2-sonida e'lon qilishni muvofiq ko'rib, o'qirmanlarning huzuriga sundik. Xinjiang yoshlari jurnali tahrir bo'limi. Güliston. Yalqın aka, mana biz 2008-yilni uzatib 2009-yilga qadam qo'ydik. Demak, vaqt oqqan suvdek tez o'tib ketyapti. Biz vaqt haqida har doim o'ylanib turishimiz, yosh o'smirlarga bu to'g'riliq tarbiya, tushuncha berib turishimiz lozim. Sizningcha vaqtga qanday muomala qilish kerak? Yalqın Rozi. Biz yuqorida oldi kichik do'stning 2008-yilga bo'lgan ta'sirotlarini bir-birlab angladik. Ba'zilari 2008-yildan afsuslanganligini, ba'zilari suyunganligini, ba'zilari odatdagicha his qilganligini aytdi. Umuman ular ko'nglidagi ta'sirotlarini yoshirmay, yasab jabdumay, samimiylik bilan aytdi. Albatta, bir yilning emas, bir kunning kishiga qoldirgan ta'sirotimi o'xshamaydi. Endi men o'zimni elib aytsam, 2008-yili men uchun natijali bir yil bo'ldi. Bu bir yilda oliy maktab va o'rta boshlang'ich maktablarning 20 parchaga yaqin darslik kitobining mas'ul muharrirligini ishladim. O'rta maktab til adabiyot o'qituvchilari uchun bir parcha o'qitishda foydalanish qo'llanmasini tuzib nashr qildirdim. 20-asr Uyg'ur she'riyatidagi 5 nafar shoirning tanlanma she'r to'plamini nashrga tayyorlab, Xinjiang xalq nashriyoti tarafidan nashr qildirdim. 10 parchaga yaqin maqola yozib, matbuotlar orqali o'qirmanlar bilan yuz ko'rishtirdim. Urumchi, Qashqar, Qumul qatorliq joylarda taklif bilan o'qituvchilarga bir necha maydon leksiya so'zladim. Janrovning Bo'ri to'timi romanini, Gavin Hambilning O'rta Osiyo tarixidan tizislar qatorliq 10 necha parcha kitobini o'qib, xotira qoldirdim. Shunga 2008-yilini men uchun natijali bir yil bo'ldi deb qarayman. Vaqtga qanday muomala qilish kerak degan bu masalaga kelsak, vaqt degan hayot demakdir. Vaqtga qanday muomala qilish mohiyatda hayotga qanday muomala qilish masalasidir. Hayotning ahamiyati ustida izdinish har bir odam uchun tub masala. Men yoshlarimizning jo'shqin, izdinish, tavakkul qilish ruhiga boy, reallikqa botirlik bilan yuznalaydigan, o'zining qimmatini namoyon qilish, baxti va istiqbolini nurlantirish uchun bo'shashmay kurash qila oladigan bo'lishini orzu qilaman. Hargizmi aqlliq Oskar Beliqlardan bo'lib qolmasligini umid qilaman. Aqlliq Oskar Beliq degan masalda bundaq hikoya so'zlangan. Burun bepoyon dengizning ostida bir xilvat qor bo'lib, uningda bir Oskar Beliq yashaydi ekan. Bu Oskar Beliq yil bo'yi biror qatimmi g'arning teshiga chiqib boqmaydi ekan. U pat-pat
g'arning og'ziga kelib, qo'yib muxlarning daldisiga mökünüp turib, u yoqdan bu yoqqa o'tib ketayotgan har xil suv osti jonliqlarga havaslanib qaraydi ekan. Uning bepoyon dengiz ostida boshqalarga o'xshash erkin o'zib, yiroqlarga berib ko'rib boqqisi keladi ekan. Ammo gohida cho'ng beliqlarning kichik beliqlarni hop qilib yutib ko'rib qo'rqib ketar ekan. Gohida lahanglarning ushliq tishlarini hengoytqinicha birlarini shiddat bilan qo'qlab ketayotganligini ko'rib, teni shurkunib ketar ekan. U qo'rqqanidan qo'rsqi ichib tortishib ketsa-mu, g'arning sirtiga chiqishga petin olmay, boshqalardan toshqan laylandilarni yeb jon saqlaydi ekan. U o'zining bu xilvat g'orda bexatar yashayotganligidan to'liq mamnun ekan. U mening mushundaq aman esan yashashim aqllikligimdan bo'lgan deb qarab o'zini qaltis aqlli chaqlaydi ekan. Shunda qilib u haqiqatan uzoq yashab 100 yil umr ko'rdi. Ammo boshqalar uni masxara qilib, uni sifatlaganda kinoyalik tarzda aqlliq degan so'zni qo'shtirnoqqa ilib sifatladi. Demak, bizning yosh o'smirlarimiz ana shu atalmish aqlliq Oskar Beliqdek ma'nisiz yashab, hayotini aslashga-mu arzimaydigan holda behuda o'tkazib etishdan saqlanish kerak. Uzoq yashash maqsad emas. Ma'nilik, ahamiyatlik yashash maqsad bo'lishi kerak. Jamiyatimizda yoshlikning bo'sug'isiga qadam qo'ygan turuqliqmi, onasining etikini qo'yib etishga petin olmaydigan, jur'atsiz, mustaqil yashash ruhi yo'q, yo'lini bilish psixikasi ig'ir, tayyortaplik bilan parazit qurutdak yashashni har olmaydigan e'tibor bolalar xeyli ko'p. Bundaq karg'a yaramas avlodlar ota-onasi uchunla yük bo'lib qolmasdan jamiyat va millat uchunmi ig'ir yük. Qo'l selib ishlab beqishqa, sinab beqishqa, tavakkul qilib beqishqa petin olmaydigan, turli xrislarni mardonlik bilan kutib olishga tayyor tura olmaydigan, ancha kim zarbaga bardoshlik bera olmay linqasmini qiladigan, boshqalarning ko'ziga mo'ldirlab qarab bechorlarcha yashashdan nomus qilmaydigan odam bo'lish kishini to'limi ichindiradi. Texmu ro'shanrak aytganda, shavqinsiz hayot kechirgan odamlar cho'ng ishlarga aslo yaramaydi. Shunga yosh o'smirlar hayotning ahamiyati va qimmati ustida izlanib, hayotni kishining zavqini keltiradigan darajada unutilg'isiz kechirmishlariga boy o'tkazishga intilish kerak. Güliston surat. Yalqin aka, sizningcha o'g'illar bilan qizlarning o'sib yetilishiga qo'yiladigan talab farqli bo'lishi kerakmi? Ular bolalik va o'smirlik chog'larida nimalarga diqqat qilish kerak? Yalqin Rozi. O'g'illar bilan qizlarning o'sib yetilishiga qo'yiladigan talablar ba'zi jihatlarda o'xshash, ba'zi jihatlarda farqli bo'ladi. Bu ta'lim-tarbiyadagi muhim qonuniyat. Afsuslanarligi, hozir bu qonuniyatga yetarlik ahamiyat berilmagachga, o'g'illarning qiz mijozlashishi yildan yilga eg'irlashib ketyapti. Buningda har xil sabablar bo'lsa-mu, boshlang'ich maktablarda ayol o'qituvchilar sonining 90% dan ortiqroq bo'lishi o'g'illarning qiz mijozlashishini keltirib chiqarayotgan asosli sabab deb aytishga bo'ladi. Bu bizning asosiy ma'rifimizda hal qilish qiyin bo'layotgan masalalarning biri. O'qituvchilar qurilmasidagi bundaq ziyoda bir taraflimilik xeyli ko'p millat va davlatlarda mavjud ahvol bo'lg'achqa, o'g'illarning qiz mijozlashish ahvolimi dunyoviy hodisa bo'lib qoldi. Odatda bolalar yetilayotgan mazgillarda ko'p jihatda boshqalarni do'raydi va ulgi qiladi.
Boshlang'ich maktablarimizda ayol o'qituvchilar ko'p bo'lg'achqa, qiz-o'g'il o'quvchilar o'xshashla ayol o'qituvchilarining so'z harakatlarini o'rga qilib, bilib bilmay ularning ta'siriga uchraydi. Hammamizga ma'lum, erlar bilan ayollar nurg'un jihatda farqlanadi. Muhabbat, nafrat tuyg'ularini ifodalash usuli jihatdami farq bor. Yurish-turish, so'z harakat jihatlaridami ro'shan farqlanadi. Ammo bolalar bu farqni bilmagachga, o'g'illar ko'p hollarda ayol o'qituvchilarining so'z harakat, yurish-turishidagi ayollarga xos nurg'un omillarning ta'siriga uchraydi. Shunga biz qizlar bilan o'g'illarning o'z farqlari ustida o'ylanib, o'g'illarning jasoratlik, qizlarning nazokatli bo'lishdek eng tub xosligini o'zida yetildirishga tirishishini umid qilamiz. Bu jihatda o'qituvchilarmi, ota-onalarmi, jamiyatmi o'z burchini sagaklik va mas'uliyatchanlik bilan ado qilishga ahamiyat berishi, o'g'il bolalarning qiz mijozlashib ketayotganligiga hargiz sal qaramasligi kerak. Güliston surat. Yalqin aka, siz o'tirg'i qo'ygan bu masala jiddiy muomala qilishga tegishli masala ekan. Ammo yaqinqi yillardan buyon yosh o'smirlarimizning xarakteri ojizlab, ozg'ina qiyinchilikqa duch kelsila, bar qo'yib etadigan, tushkunlashib, hammadan voz kechadigan, jimiy narsadan qaqshaqli yuradigan, duch kelgan mushkulotlarni yengishning yo'llari ustida ozroqmi izlanib boqmaydigan bo'lib ketyapti. Gerçi bundaq ahval umumyüzlük bo'lmasa-mu, ammo yildan-yilga ko'payib ketyapti. Sizningcha, mushkul muhitning bolalarning o'sib yetilishiga ko'rsatadigan ijobiy ta'sirini muayyanlashtirishga bo'lamdi yo'q? Yalqin Rozi. Hozirgi davrimizda haqiqatan ancha kim jafoga chidamaydigan, boshqalarga qiydab, jimiy narsadan qaqshaqli yuradigan bir turkum bolalar bor. Bundaq bolalarni jamiyatshunoslar g'odunshuydigan bir avlod deb ta'riflashdi. Shubhasizki, qiyinchilik xarakterni tog'laydigan pech. Mushkul muhitda o'sib yetilishning foydasi haqiqatan zo'r bo'ladi. Mushkul sharoit odamni har jihatdan tog'laydi. Mushkulotning sinoqlaridan o'tmagan fazilatmi ishonchsiz bo'ladi. Bundaq deyish orqali men yosh o'smirlarning o'sib yetilish muhitini yaxshilamaslik kerak demoqchi emasman. Albatta, yosh o'smirlarning o'sib yetilish muhitini yaxshilash kerak. Lekin bolalarni qiyinchilik bilan uchrashtirib cheniqtirishga, irodasini tavlashga sal qaramaslik kerak. Men 2001-yili xizmat munosabati bilan Keriyaning Ko'kyar yezisiga berib, o'qituvchilar bilan paranglashib qoldim. Parangimiz darslik kitoblarining o'quvchi beshiga amaliylashmaslik masalasiga markazlashib qoldi. O chaqda darslik kitoblarni haqsiz tarqitish siyosati texi yo'lga qo'yilmagan bo'lg'achqa, o'quvchilarning darsliklarini to'liq setib olishi bir qiyin masala edi. Men dehqonlarning turmushi nomrod ahvolda o'quvchilar darslik kitoblarni qanday qilib to'liq setib ola oladi deb so'radim. Bir o'qituvchi javob berib, mundaq dedi: Darslik kitoblar o'quvchilarga to'liq amaliylashadi. Chunki darsliklarni o'quvchilar setib ola olmaydi, balki biz o'qituvchilar setib olamiz. Xinhua kitobxonasi bilan muharib idorasi o'rtoqlashib, har bir fanning darslik kitobining pulini shu fanning dars o'qituvchisining maoshidan qayrib oladi. O'quvchilar o'qituvchisiga qarzdor bo'lib qoladi. Ular qarzlarini mavsum oxirlashguncha aplab-saplab to'lab bo'ladi. Nima topsa, shuni akilib, pulga hisoblab o'tkazadi. Ba'zilari o'tin akiladi, ba'zilari ko'ktat akiladi, ba'zilari to'xu, tuxum akiladi, ba'zilari to'shqon go'shti akiladi. Bizning bu yerda yova to'shqon ko'proq. Shunga ko'pincha to'shqon go'shti akilib, bir to'shqonni 3 yandan o'tkazadi. To'shqon go'shti maysiz, qandsiz go'sht bo'lg'achqa bizga mos kelmaydi ekan.
Biz yezi maktabining o'qituvchilari bo'lg'ashqa, ozdir ko'pdir etizimiz, chorva mollarimiz bor. Harakatimiz jiq, emgakimiz ko'p. Cheniqish fursatimiz bor. Shunga rahatrak turmushda yashaydigan kishilarda ko'p ko'riladigan qonda may ortib ketish, qand kasali degandek kasalliklar bizda yo'q deyarlik. Toshqan go'shtini ko'p yeyishga to'g'ri kelgachga salomatligimizda aks ta'sir ko'rildi. Buningga amal qila olmadim. Men bu ishlardan normalsizlik his qilib, o'qituvchilarga ichadigan bo'lsam-mu, lekin bir narsa meni qiziqtirg'achqa, o'quvchilar toshqanni qandoq tutadi deb so'radi. Eriq o'qituvchi, yezimizning bir tarafi dalag'i tutash, yepincha o'simliklar ko'p. Shu yer yavu toshqanlarning makoni. O'quvchilar dalaning bir tarafiga to'r yeyib qo'yib, dalaning yana bir tarafiga berib, cho'qqan so'ran salsa, toshqan qo'rqinchoq maxluq bo'lg'achqa, o'lar tirilishiga qaramay, urkib qechib yuguradi. Shuning bilan to'rga usib, o'quvchilarning o'ljisiga aylanadi. O'quvchilar uni so'yib, adalab bizga o'tkazib, qarzini tugatadi, dedi. Men bu bolalarning o'zi duch kelgan qiyinchilikni o'zi hal qilish uchun, gadanidagi qarzni to'lab etish uchun har xil amallar bilan tirishqanligidan so'yindim. Bu bir esil fazilatdir. Haqiqatan o'quvchilar bu jarayonda harakat, fazilat, tadbir, farosat, mahorat, hamkorlik ruhi jihatda yetilib, nurg'un narsalarni o'rganish imkoniyatiga erishibdi. Mana bu mushkul muhitda o'sib yetilishning foydasi. Biz yosh o'smirlarni qiyinchilik ichidan yo'l tepishga ilhomlantirishimiz kerak. Sababi hayot yo'li hargiz dog'dan bo'lmaydi. Uningda kutilmagan qiyinchiliklar deganda uchrab turadi. Mumkin bo'lsa, atay qiyin muhit paydo qilib, bolalarni chiniqtirishni o'ylanib beqish kerak. Sapa muarifi nuqtasini qaraganda bunday qilish tamoman to'g'ri ham zarur. Güliston surat. Yalqin aka, sizningcha hozir mayli maktab ta'lim tarbiyasida bo'lsin, mayli oila tarbiyasida bo'lsin, yosh o'smirlarni tarbiyalash jihatda eng sal qorilayotgan nuqta qaysi deb qaraysiz? Yalqin Rozi. Bu bir qiyin savol bo'ldi. Buningga har kim har xil qarashi mumkin. Meningcha, bizning maktab tarbiyamizda bo'lsin, oila tarbiyamizda bo'lsin, bolalarga to'g'ri tafakkur usulini egilitish ham ularning muhabbat, nafrat qarashini yetildirish jihatdagi tarbiya yo'q deyarli bo'lyapti. Sapa muarifi allaburun yo'lga qo'yilib, dars islohoti sinab qilinayotgan bo'lsa-mu, lekin o'qituvchilar va ota-onalarning kallasida yanada imtihon muarifining salbiy ta'siri eg'ir. Ular haligacha imtihon natijasiga ko'ngil bo'ladi. Atrofliq yetilishiga sal qaraydi. Bo'libmi tafakkur usulining to'g'ri xatoligiga diqqat qilmaydi. Bolalarning nemaga muhabbat bog'lab, nemaga nafrat bildirayotganligini nazardan soqit qiladi. Tafakkur usulining to'g'riligi deganda bolalarning fikrlarining odamiylikka, qonunga, ijtimoiy axloqqa, amaliyotga uyg'un yoki uyg'un emasligiga qarash kerak. Muhabbat nafratining ro'shan yoki mujmalligiga qarashda ularning qarshi turayotgan narsalari bilan himoya qilayotgan narsalarning nimaligiga nazar selish kerak. Bolalarning to'g'ri bo'lgan muhabbat, nafrat tarbiyasiga ega bo'lmasligi, ularning kelgusida qalbida prinsipi yo'q odam bo'lishidan darak beradi. Shubhasizki, qalbida muntazam, ro'shan prinsipi yo'q odam bo'lish bak xatarli. Shunday bo'lg'achqa donishmandlar prinsipsiz do'stdan prinsipchil dushman yaxshi degan. Haqiqatanmi prinsipsiz odam do'st kim, dushman kim farq etolmaydi. Maqsad nima, vosita nima
аңқыра алмайды. İnkar qilib atqan нәрсесі bilan qo'llab atqan нәрсесіде ro'shanlik bo'lmaydi. Undaq odamlarning prinsipi shaxsiy manfaatining dal o'zidir. Ular o'zining manfaatiga foydaliq yoki ziyonli bo'lishni birdan-bir prinsip qilib yashab ketaveradi. Oldi bilan umumga emas, o'ziga ko'ngil bo'ladi. Bundaq qalbda oliyjanoblikning nuri bo'lmaydi. Bundaq qalb egisida boshqalar uchun qurbon berish ruhi bo'lmaydi. Shunga biz har doim bolalarni to'g'ri tafakkur qilishga yetaklashimiz ham ro'shan muhabbat nafrat qarshiga ega qilib tarbiyalashga, qalbida to'g'ri oliyjanob prinsip turg'izishga tirishishimiz kerak. Güliston surat. Yalqin aka, nəhayət əhəmiyyətli gaplarni qilib berdiniz. Yuqorida kichik do'stlar o'zlarining 2009 yildan kutadigan umid orzularini bir-birlab so'zlab o'tdi. Sizmi suhbatimizning oxirida o'smir bolalarning orzusini chiqish qilib turib, 2009 yildan kutadigan umidingizni so'zlab baqsangiz qandoq? Yalqin rozi. Men bu o'quvchilarning 2009 yildan kutadigan arzu umidlarini astoydil angladim. Albatta, bularning arzu armonlarining amalga oshishini tilayman. Men bu yerda o'tirgan hamda bu programmani ko'rib atgan barliq o'quvchilarning arzusini chiqish qilib, shundoq degim kelyapti. Maktablar o'quvchilarini topshiriq ishlaydigan mashinaga aylantirib qo'ymasa, ularning oilaga qaytgandan keyingi vaqtini topshiriq orqali ig'rib olmasa, ularning ko'ngillik chog'larini topshiriq ichiga g'arq qilib atmasa, Sapa ma'arifining va dars islohotining tashabbusimi o'quvchilarning yukini iloj bor yengillatishdan iborat. Bu yukning ichida topshiriqning miqdorini ozaytish izchil turda ta'kidlanib kelyapti. Sabab shuki, maktablar va o'qituvchilar texnicha imtihon ma'rifining asoratidan ozod bo'lolmayapti. Mening boshlang'ich maktabning 6-yilligida o'qiydigan qizim Tumaris yaqinda shoir Teyibjon Eliyevning hamma kishiga degidek tonish bo'lgan dangliq she'ri Tugumas naqshiga taqlid qilib, Tugumas topshiriq degan mavzuda mundaq bir parcha hajviy she'r yozibdi. Har oqshimi beshim qotdim, topshiriqni ishlab ketolmay. 100 nomerni ko'zlab yozaman, avg'arman texi yetolmay. Bugun oqshom ishladim yana, qaqshab turib qog'ozga chechib, qayerdindir jon onam chiqib, koyib ketdi g'azabi teshib. Uxlamaysan har kuni shunda, dudmi yosan dars bilmaydigan, yo kishiga orom bermaysan, qandoq topshiriq bu tugamaydigan. Koyima ana, senmi bir chog'da bola eding'u uxlamaydigan. Senmi ishlab tugatalmagan, shundoq topshiriqlar bu tugamaydigan. Bu hajviy she'rda o'quvchilarning topshiriq masalasidagi o'rtaq orzusi aks etgan deb qarayman. Albatta, o'quvchi bo'lganken topshiriq bo'ladi. Ammo talab shuki, topshiriqning miqdori muvofiq bo'lsa, shakli xilma-xil bo'lishi kerak. Shundoq bo'lgandala, dars islohotining talabiga uyg'un o'quvchilarning o'sib yetilishiga foydali bo'ladi. Tamam.